assalomu alaykum kanalimga ge xush kelibsiz bugun turkiyaning mashhur shirinliklaridan biri sutlat shirinligini tayyorlaymiz buning uchun suvimizga guruchni solib qaynatib e, pishirib olamiz guruchimiz pishib chiqqandan so'ng ko'p ezilmagan holda pishiriladi ustiga sutimizni qo'yamiz sutimizni qo'ygandan so'ng ustidan shakarimizni ham solib olamiz va aralashtirib turgan holda qaynatib olamiz sutimiz tagiga olmasligi uchun orada tez tez aralashtirib turinglar mana sutimiz qaynab chiqdi endi sutga kraxmalli aralashmamizni tayyorlab olamiz buning uchun bir kosaga ozgina sut olib kraxmalni yaxshilab aralashtirib olamiz kraxmal erigandan so'ng sutimizga bu suyuqlikni qo'yib qoyuqlashgunga qadar ozgina aralashtirib pishirib ustiga vanilin solib yana ozroq qaynatib olamiz mana qoyuqligi shu shaklda bo'lishi kerak pishib chiqdi sutlachimiz endi sutlachni idishlarga solib olamiz duxovkaga kiradigan idishlarga solib olishinglar mumkin istasanglar ustini qizartmadan ham iste'mol qilishinglar mumkin mana sutloshlar tayyor men sizlarga ikki xil usulini ham ko'rsatib berdim oddiy pishgandan so'ng idishlarga quyib iste'mol qilsanglar ham bo'ladi istaganlar duxovkada qizartirib iste'mol qilishi mumkin endi sutlochlarni ustini bezatib olamiz duxovkadan chiqqanlariga lеsной arex qo'ydim Toralgan holda qolganlariga esa dolchin sepib oldim turklar ko'proq shu shaklda bezak berishadi sizlarga ham tayyorlab ko'rishinglarni tavsiya qilaman juda ham yumshoq ko'ngilga tegmagan mazali shirinlik bo'ladi bolajonlarga ham juda ham yoqadi Videolarım sizlerge yok kan bozda. Kanalımge abone bolinler. Sağ bolinler. Allah kemanat bolinler. Keyingi videolarımda görüşkünce.